Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Obiddomla taklifi uchun katta rahmat. Darsni boshladik. Bugungi mavzuimiz grafik yoki diagramma yaratish va ularning turlari. Savol: sonta sonni jadvalda ko'rish osonmi yoki grafikda? Albatta, grafikda. Chunki inson miyasi vizual ma'lumotni tezroq qabul qiladi. Diagramma bu ma'lumotlarni vizual ko'rinishda tasvirlash usuli. Taqqoslash, o'sish yoki kamayishni ko'rsatish, foiz ulushini aniqlash, trendni kuzatish va tahlil qilish uchun ishlatiladi. Har bir diagramma sarlavha X va Y o'qlari, qiymatlar, legenda va ma'lumotlar qatoridan iborat. To'g'ri tuzilgan diagramma aniq va tushunarli bo'ladi. Asosiy turlar: Ustunli diagramma taqqoslash uchun, Chiziqli diagramma vaqt bo'yicha o'zgarish uchun, Sektorli diagramma foiz ulushini ko'rsatish uchun, Gistogramma esa ko'p kategoriyalarni solishtirish uchun ishlatiladi. Excelda esa ma'lumotlarni belgilaysiz, insert, charts va kerakli diagramma turini tanlaysiz. Diagramma bu tahlil vositasi, to'g'ri tur maqsad va ma'lumotga bog'liq. Keyingi darsni qaysi mashhur insonimiz o'tsin? Kommentga yozing, obuna bo'ling, ulashing.